Joriy yilning 1-dekabridan boshlab iste'molchi murojaati nomli yangi elektron tizim ishga tushadi. Bu tizim fuqarolar shikoyatlarini tezkorlik bilan ko'rib chiqish va javobgarlikni oshirishga xizmat qiladi. Bugungi raqamli dunyoda adolatli raqobat va ochiq bozor tamoyillarini ta'minlash dolzarb vazifalardan biri bo'lib qolmoqda. Shu maqsadda Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi Fairtech axborot tizimi asosida bir qator innovatsion yechimlarni joriy qilmoqda. Qo'mita vakolatli davlat organ sifatida faoliyat samaradorligini oshirishda jamoatchilik nazoratini kuchaytirish va raqamli yondashuvlarni joriy etishga alohida e'tibor qaratmoqda. Raqobat qo'mitasi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Botir Sharipov biz bilan suhbatda jumladan shunday dedi. So'nggi yillarda mamlakatimizda iste'molchilar huquqlarini himoya qilishni yaxshilashga qaratilgan institutsional islohotlar amalga oshirildi. Jumladan, qonunchilik takomillashtirildi, mahsulotlar sifatini nazorat qilishda tovarlar tekshiruvi va ekspertizadan tashkil etish bo'yicha tartiblar belgilandi. Sifatsiz mahsulotlarni ishlab chiqarish, import qilish, muomaladan chiqarish va iste'molda majburiy ravishda qaytarib olish to'g'risida ko'rsatma berish joriy etildi. Shuningdek, elektr va tabiiy gaz ta'minot to'lovlarini qabul qilish, yuritish tizimlarini raqamlashtirib, asossiz qarzdorlikni yuzaga keltiruvchi omillar bartaraf etildi. Bundan tashqari, dori vositalariga belgilangan referent narxlarni oshirish holatlarini aniqlash mexanizmi raqamlashtirildi. Shu bilan birga, yangi qurilayotgan uy-joylarni ulush kiritish asosida xarid qilishda iste'molchilarning huquqlarini himoya qilishni ta'minlash maqsadida eskrov tizimi ham joriy etildi. Qo'mitaga so'nggi 5 yilda kelib tushadigan 150 mingga yaqin murojaatlarimiz bo'ladigan bo'lsa, shu murojaatlarning 80% ortig'i ijobiy hal etilgan. Raqobat qo'mitasi tomonidan mazkur masalalarni atroflicha o'rganib chiqib, iste'molchi murojaati elektron tizimini yaratish bo'yicha taklif kiritildi va bu davlat dasturida o'z aksini topdi. 2021-yilda qabul qilingan jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunga ko'ra jismoniy va yuridik shaxslar, nodavlat notijorat tashkilotlari va ommaviy axborot vositalari davlat organlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish huquqiga ega. Bunda asosiy maqsad davlat organlari faoliyatining oshkoraligi, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish, hisobdorlikni ta'minlashdir. Aynan shu nuqtai nazardan qaralganda Raqobat qo'mitasi tomonidan joriy etilayotgan raqamli platformalar jamoatchilik nazoratining amaldagi zamonaviy modeli sifatida ko'rilayotgani bejiz emas. Suhbatdoshimiz Botir Sharipov yana quyidagilarga to'xtaldi. Iste'molchi murojaati yo'nalishida kelib tushgan murojaatlar to'g'ridan-to'g'ri tadbirkorlik subyektiga yo'naltiriladi. Bu tadbirkorlik subyekti tomonidan 10 kun ichida ko'rib chiqiladi va ijobiy hal etiladi. Ijobiy hal etilmagan, masala yechilmagan taqdirda avtomatik ravishda davlat organiga chora ko'rish uchun yuboriladi va chora ko'rib o'sha masala ijobiy hal etishga erishiladi. Tizimda yana bir narsa joriy etilyaptiki, tizimda doimiy onlayn statistika yuritib borilishi, ya'ni qaysi tashkilotlar tomonidan belgilangan 10 kunlik muddatda ixtiyoriy ravishda davlat aralashuvisiz iste'molchilarning huquqlarini buzish holatlari tiklangan bo'lsa, qaysi holatlarda kerak davlat aralashuvi bilangina amalga oshirilganligi. Bu esa korxonaga nisbatan o'sha iste'molchilarning o'z fikr va mulohazalarini onlayn shakllanib borishiga erishiladi va iste'molchining tanlov huquqini amalga oshirishda bu o'zigacha yordam ko'rsatadi. Yangi Fairtech yagona axborot tizimi orqali tushgan murojaatlar tahlil qilinganda o'tgan davrda 1525 ta dorixonada 332.704 ta holatda umumiy 14.2 milliard so'mlik asossiz daromad olinganligi aniqlandi. Mazkur mablag'larni iste'molchilarga qaytarilishi ta'minlandi. Bu jamoatchilik nazoratining raqamli mexanizmi samarali ishlayotganini ko'rsatadi. Shunday qilib, fuqarolar o'z huquqlarini mustaqil ravishda himoya qilish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Raqobat qo'mitasi huzuridagi raqamli transformatsiya va outsourcing markazi davlat muassasasi bo'limi boshlig'i Akrom To'xtaboyevning ma'lum qilishicha, axborot tizimini ishlab chiqish bo'yicha quyidagi ishlar amalga oshirildi. Iste'molchilarning murojaatlarini tizim orqali onlayn ravishda to'g'ridan-to'g'ri tadbirkorlik subyektiga yo'naltirish va xo'jalik yurituvchi subyekt tomonidan masala hal etilishiga erishish bo'yicha Raqobat qo'mitasining Fairtech yagona axborot tizimi doirasida iste'molchi murojaati modulini ishlab chiqish bo'yicha xususiy texnik topshiriq loyihasi ishlab chiqildi. Hozirda dasturiy ta'minotning mobil ilovasi ishlab chiqilib, sinov tariqasida Google Play va App Store platformalarida Fairtech nomi bilan joylashtirildi. Bundan tashqari axborot tizimi kommunal tashkilotlari va soliq qo'mitasi axborot tizimlari bilan integratsiya qilish ishlari olib borilmoqda.
Qo'mita jamoatchilik nazoratini faollashtirish maqsadida raqamli kanallar orqali murojaatlarni qabul qilish imkoniyatlarini ham kengaytirdi. Fuqarolar o'z murojaatlarini 1159 qisqa raqamli kol markazi, Telegram bot, rasmiy veb-sayt va Jivu chat orqali qulay va tezkor tarzda yo'llamoqdalar. Albatta, bu fuqarolarning faolligi, sohadagi muammolarga nisbatan befarq emasligi, murojaatlarni tegishliligi bo'yicha o'z vaqtida va to'g'ri yo'naltirib yuborayotganligi, huquqiy bilimga ega ekanliklarini yana bir bor ko'rsatmoqda.